Bir to'yni mazza qilsangiz, har yil beraverasiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, do'stlar, bir narsamni niyat qilib o'tiribman. Qarang, otvozlar, polvonlar, ishqibozlar diqqatiga bir yaxshi niyat qilganmiz. Ustozimiz Layla uyadan Sattor akamiz bor, Alloh rahmatiga olsin. Juda ko'p bizga yordam bergan inson. Az dastavval chiqqanimizda, biz nikoh to'ydan chiqqanmiz, Sattor aka yonida turib, juda ko'p yordam bergan inson, o'sha insonni xotirasiga bir yig'ma ko'pkari qilamiz degan niyat bor. Xudo xohlasa, do'stlar, hammamiz birikib Oqtoshda bir xotira turniri qilish, o'sha insonni bir eslasak, ertaga bizni ham yoshlar eslaydi degan niyatda Sattor akamizni yubiley to'yiga qani himmatlaringni bildiraverasizlar. Xudo xohlasa, qani Xolbek polvon yana. Qani, qani. Qani mahkam, jilovga teginmanglar. Xolbek polvon, qani mahkam bo'lsa, qani mahkam. Qani Xolbek polvon, kurashchi polvonimizda yana taka chomonga kiring, Xolbek. Oxirigacha, oxirigacha, qani. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Xolbek polvon, Temirbek polvon, 62 Qo'ng'irboy. Tursunqul polvon nabirasi, Jo'rabek polvon o'g'li Temir polvon. Mamatqul hoji akamiz, Mamatqul hoji akamizni ko'k bo'risi bilan 62 Qo'ng'irboy, Mamatqul hoji ko'k bo'risi bilan Temir polvon, pastga boramiz salomlari. Bir sarka, bir parkorpa. Xolbek polvon, aziz do'stlar.